"Ya Rasululloh, menga shunday bir amalni aytingki, u meni jannatga kiritib, do'zaxdan uzoqlashtirsin." Bitta amalni ayting, jannatga yaqinlashtirsin, do'zaxdan uzoqlashtirsin. Qol laqad sa'alta azima. Sen ulkan narsa haqida so'rading. Lekin Alloh oson qilgan kishiga bu ish oson. Allohga shirk keltirmaysan, namoz o'qiysan, ro'za tutasan, haj qilasan, 8 ta amalni sanadi. So'ngra aytdilarki, mana shularni hammasini o'zida jamlagan bitta amalni aytaymi? Eng shariatda qiyin bo'lgan, eng muhim bo'lgan 8 ta amalni sanab turib, endi shularga barobar bo'ladigan bitta amalni aytaymi dedi. Ha dedi. Mana buni tiygin deb payg'ambarimiz tilini ushladi. İnson tilini tiysa, mana shu 8 ta amalni qilganda savobiga ega bo'ladi.